Assalomu alaykum, Fozil mebel kuzatuvchilari. Mana, xudo xohlasa, uydan chiqmasdan, uyda o'tirib ustani o'zidan birinchi qo'ldan olaman degan obunachilarimiz uchun, akalarimiz, opa singillarimiz uchun divanlarimiz tayyor bo'ldi. Bu hozirgi kunda trendda bo'lib turgan yaxshi, chiroyli materiallardan qildik buni. Endi buni ichi, kavkazi qanaqa bo'ladi deganlarga, mana bu dispidan, yaxshi chekalar dispidan bo'ladi. Pampersli 22 плотный eng zo'r machakalarda, xudo xohlasa. Buni bu tarafi 2.30, bu tarafi 3.30 bo'ladi. Ikkitadan pufigi bo'ladi. Narxlarga keladigan bo'lsak, 4 million 200 ming so'mdan qilib qo'ydik. Bonusiga nima bor deganlar uchun, mana, xudo xohlasa, ikkitadan pufigi bo'ladi o'zi. Uchtadan qilib beramiz shuni. Buni istagan, mana bu tarafda ko'rsatishingiz mumkin. Расцветка lari mavjud. Ko'rib baho berasizlar ishlarimizga. Mana endi buni katta razmeri bormi degan obunachilarimiz uchun, mana bu tarafda buni bu tarafi 2.30, bu tarafi 4.30 bo'ladi. Buni uchtadan pufigi bo'ladi. Buni narxlarini 4 million 800 ming so'mdan qilib beramiz. Bunga ham bittadan puf qo'shib beramiz. Uchtadan bo'ladi, to'rttadan qilib beramiz. Bu yoqda yana boshqa цвет lari bor, ko'rishinglar mumkin.